بسم الله الرحمن الرحيم. 26 درس. المفعول لأجله وسبب لبجر لين. 3-cü اسم نصب وقرش أورنانا. 3-cü مفعول لأجله وسبب بجر لين. يعني أستاذ سنفك كريب كيلسة وقتوشلار ترشادة ترغال لين سبب نما سلام بيرش 3-cü yani buran bir iş hareket bacarıldı mı onun sebebi bo'ladi. Ana şu sebebini Arap tilida al-maf'ul li ajlihi u sebab bacarilgan ana şu fe'l deyiladi. Buni o'tamiz mana. Vasalisi 3-cü ya'ni ismini 3-cü o'qish o'rni nahvu masalan rog'batan peshqadam uchun peshqadamlik uchun yoki istaganligi uchun. Min hafiza Muhammadun al-kitaba rog'batan fit taqaddumi va yusamma maf'ulan li ajlihi. Muhammad kitobni yodladi. Nima sababdan yodladi degan savob bo'ladi. Savol bo'ladi. Peshqadamlikni istagani uchun yoki peshqadamlikka qiziqqani uchun kitobni yodladi. Mana yodlashlik ish harakati nima sababli bo'lgan? Nima uchun bo'lgan? Yodlashlik ish harakati nima uchun bajarilgan? Peshqadamlikni xohlagani, istagani, qiziqqani uchun mana. U yusamma maf'ulan li ajlihi va mana shuni u sababli bajarilgan deyiladi. Ya'ni mana bu yodlashlik ish harakati nima uchun bajarilgan? Istashlik uchun. Peshqadamlikni xohlashlik uchun. Xo'p. La budda. La budda deyilyapti. Li kulli fi'lin sababin li ajlihi hasala zalikal fi'lu. Har bir fe'lni ana shu fe'l hosil bo'lishi uchun bir sababi bo'lishi kerak. Ya'ni har bir ish harakat, har bir fe'l bajarilar ekan, uni bajarilishining sababi bor. Nima uchun bajarilgan? Shuni aytyaptilar. Fa iza qulna agar biz aytsakki waqafal jundu desak, ya'ni waqafal jundu degani qo'shin to'xtadi degani. Yafhamu sami'u anna al-junda waqafu. Eshitayotgan odam tushunadiki qo'shin to'xtaganligini. Agar biz aytsak yonimizdagi odamga qo'shin to'xtabdi desak, eshitayotgan odam tushunadiki, ha, qo'shin to'xtabdi deb tushunadi. Walakin la ya'lamu sababa wuquhihim. Lekin u qo'shin nima uchun, nima sababli to'xtaganini bilmaydi. To'xtaganligini biladi, nima uchun to'xtaganligini bilmaydi. Fa iza kana al-qasdu ta'rifahu as-sababa aydan. Ana endi bizning maqsadimiz ana shu to'xtashlik sababini ham bildirib qo'yish bo'lsa, naqulu aytamiz. Waqafa al-jundu ijlalan lil-amiri. Qo'shin qo'mondonni ulug'lash uchun hurmat yuzasidan to'xtadi. Mana Masalan shunaqa desak bo'ladi demoqchilar. Xo'p, fa yafhamu bizalika sababal fi'li falawzu ijlalan fi hadha almisal yusamma maf'ulan li ajlihi. Mana shu sababdan fe'lning, ya'ni ish harakatni bajarilish o'sha sababini tushunib oladi. Qo'shin nimaga to'xtaganligini tushunib oladi agar ijlalan desak, ijlalanni qo'shib qo'ysak. Shunda ijlalan lafzi deyaptilar ushbu misolda. Maf'ulun li ajlihi ana shu sababli bajarilgan deyiladi. Tushunali? Masalan, qo'shin to'xtadi deb men sizga aytsam, siz qo'shin nima uchun to'xtaganligini bilmoqchi bo'lsangiz, bilishni xohlasangiz, men aytaman, ulug'lashlik uchun, hurmat yuzasidan, qo'mondonning hurmat yuzasidan to'xtabdi desam, demak, fe'lni bajarish sababi, ya'ni to'xtashlik sababi bu nima ekan? Hurmat qilish uchun ekan deysiz. Xo'p. Va yakunu mansuban. Va mansub bo'ladi, bo'ldi. Va misluhu rog'batan. Mana yana misol. Yuqoridagi misol aytildi. Hafizu Muhammadun al-kitaba rog'batan fi taqaddumi. Muhammad peshqadamlikni istagani uchun kitobni yodladi, mana. Nima dedilar yuqorida? La budda li kulli fi'lin sababin li ajlihi. Har bir fe'lni ana shu fe'l hosil bo'lishligida bajarilish sababi bo'ladi. Mana Muhammad kitobni yodlagan. Nima uchun yodlagan? Peshqadamlikni istagani uchun mana nasb holatda turibdi. Hafizo fi'lun madin Muhammadun fa'ilun al-kitaba maf'ulun bihi rag'batan maf'ulun li ajlihi fi taqaddumi jar majrur bo'ladi. Talaban istash uchun. Hajjan nasu talaban li mardotillahi. Insonlar Allohning roziligini, Allohning roziligini istaganlari uchun haj qilishdi. Mana insonlar haj qilishdi desam, sababini qiziqasiz. Nima uchun haj qilishgan ekan desam, toliban istaganliklari uchun nimani? Li mardotillah, Allohning roziligini. Ikroman, hurmat qilish uchun. Zuyinatil madinatu ikroman lil qodimi. Shahar keluvchi uchun,
keluvchini hurmat qilishlik uchun ziynatlandi. Mana shahar nima uchun ziynatlangan? Ikroman, hurmat qilish uchun. Wa ma ashbaha zalika min kulli ismin zukira li bayani sababi wuqu'il fi'li. Fi'li. Mana shunga o'xshash, deyaptilar. Har bir ismki deyaptilar, fe'l sodir bo'lish sababini bayon qilish uchun zikr qilingan har bir ismni maf'ulun li ajlihi deb aytaverasiz. Maf'ulun li ajlihi degani u sabab bajarilgan degani. Demak, Muhammad nima uchun yodlabdi kitobni? Peshqadamlikni istagani uchun. Insonlar nega haj qilibdilar? Allohning roziligini istaganlari uchun. Shahar nima uchun ziynatlanibdi? Shaharga kirib kelayotgan odamlarni hurmat qilishlik uchun. Mana tushunarli bo'ldi. Bugungi darsimiz shundan iborat. Vallohu a'lamu bis-savob.